Endi savol. Alloh duo qil deyapti. Men ijobat qilaman deyapti. Duo qilyapmiz, ijobat bo'lmayapti-yu. Abkalada shayton shunaqa hayolda. Shuncha yildan beri so'rayapsan, bermayapti-yu deydi. Tushkunlikka tushiradi. Seni duoing ijobat bo'lishi uchun birodar bir qancha narsalar kerak. Seni duoing haqiqiy bo'lsin. Mustor bo'lib qil. Ixlos bo'lsin. Chin iymon bilan bo'lsin. Ijobat bo'lishini kutaver. Chunki Imom Ahmad keltirgan hadisda Payg'ambarimiz sollallohu alayhi vasallam aytadilar: "Innalloha hayyun karim." Albatta Alloh hayoli, karim zot. Ya'ni hayosi bor Allohning va saxovatli zot. Yastahi min abdihi, bandasidan uyaladi. Iza rafa'a ilayhi yadayhi an yaruddahuma sifran. Bandasidan uyaladi. Ikkala qo'lini ko'tarib Parvardigorga hojatini aytib, "Ey Rob" desa, u ikkala qo'lini quruq qaytargani hayo qiladi, deyapti.